Assalomu alaykum qadrdonlar. Assalomu alaykum baraka topishni istovchi vatandoshlar. Yoshlar telekanali efirda Rostini ayting tok shousi. Azizlar, bugungi mavzuimiz iqtisodiyotni rivojlantirish uchun istiqbolli transport logistika yo'nalishini ishlab chiqarish mavzusida suhbatlashamiz. Transport har qanday davlat iqtisodiyotining muhim bo'lagidir. Ammo O'zbekiston dengiz yo'llariga chiqish uchun kamida ikkita davlatni bosib o'tish kerak bo'ladi. Berilgan savol juda ham hozirgi kunda aktual savol hisoblanadi, sababi biz rivojlanayotgan davlatlar sirasiga kirgan zahotimizoq o'zimizning transport yo'laklarimiz va xalqaro muqobil va transport yo'laklari qo'shilishini o'zim maqsad qilib qo'yilgan. Deyarli 30 yillik mustaqillik davomida bir qator O'zbekiston Respublikasi tomonidan bir qator konvensiyalar va bitim va kelishuvlarga O'zbekiston Respublikasi a'zo bo'lgan. Bu bitimlarning aksariyat qismi aynan yuklarni yetkazib berishdagi osonliklar, ya'ni yo'laklarni diversifikatsiya qilish, xalqaro intermodal yo'laklarni rivojlantirish, O'zbekiston Respublikasi hududidan o'tuvchi barcha xalqaro toifadagi yo'llarni talab darajasiga olib kelish maqsadida qabul qilingan va O'zbekiston ularga a'zo bo'lgan. Bundan tashqari asosiy pirovard maqsad sifatida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslar aynan logistikani, transport logistikasini rivojlantirish bilan bog'liq. Ya'ni biz bilamizki, ishlab chiqaruvchi kuchlar yoki ishlab chiqarish rivojlanayotgan davlatlarda aynan transportga bo'lgan muhtojlik ortib boradi. Shuni inobatga olgan holda biz O'zbekistonda transport logistikasiga alohida urug' berilmoqda. Hozirgi kunda bizda mana investitsiya va tashqi savdo vazirligidagi alohida boshqarmamiz bu yo'nalishda logistikani rivojlantirish masalasida keng doirali faoliyat yuritadi. Va qolaversa bizni vazirlik, ya'ni transport vazirligi doirasida ham bir qator ishlar amalga oshiriladi. Ya'ni biz O'zbekistonni bilamizki, landlocked country bo'lgani bilan shu mavjud qiyinchiliklar, ya'ni dunyo bozoriga chiqish uchun miravoy targ'oviy porti deydi, ularga chiqish uchun qiyinchiliklarni oldini olish maqsadida bir qator davlatlar bilan kelishuvlarga erishmoqdamiz va yo'laklarni yo'laklardagi tariflar nisbati va osonlashtirish masalalarini oldimizga maqsad qilib qo'yib o'sha nimaga yetmoqdamiz hozir. To'g'ri fikrlarni bildirishdi. Shu o'rinda qo'shimcha qilib aytmoqchiman, logistika va transport yo'laklarini rivojlantirish, O'zbekiston hududidan o'tuvchi transkontinental transport yo'laklarini rivojlantirish uchun oldimizda bir qator vazifalar mavjud. Bu birinchisi transport yo'laklarini birinchi o'rinda raqamlashtirish, ya'ni ko'rsatiladigan xizmatlar, ruxsat beruvchi tartib-taomillarni raqamlashtirishimiz zarur. Ikkinchi o'rinda bojxona tartib-taomillarini soddalashtirishimiz zarur. Bu o'rinda aytib o'tish joiz, bojxona xizmatimiz tomonidan bajarilayotgan, hozirgi kunda bajarilayotgan ishlar alohida tahsinga loyiq. Raqamlashtirish darajasida bizni bojxona tizimimiz dunyodagi yetakchi o'rinlardan birida turadi. Keyingi oldimizga maqsad qo'yishimiz bo'lgan vazifalardan biri shu ikkita yirik transkontinental loyihamiz bor. Bu Xitoy Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'li va O'zbekiston Afg'oniston Pokiston temir yo'llari qurilish loyihalarini jadallashtirishimiz zarur. Bu mintaqamizni, shu jumladan O'zbekistonni sharq va g'arb, shimol va janub bilan bog'lovchi ko'prikka aylantiradi. Mamlakatning barqaror iqtisodiy rivojlanishi uchun uning hududida qulay va tez harakatlanish uchun qanday shart-sharoitlar bo'lishi kerak? Va u shart-sharoitlar mavjudmi, kamchiliklar yo'qmi?
O'zbekiston hududida hozirgi kunda logistika infratuzilmasi bilan bir qator muammolar mavjud, yo'q emas, lekin aynan shu muammolarga qaratilgan ishlar amalga oshirilmoqda. Ya'ni yo'laklar mana hozir bizning kollegamiz aytib o'tganlaridek, mazkur yo'laklar aynan shu yo'laklar bilan bog'liq bo'lgan logistika infratuzilmasi bilan bog'liq. Ya'ni industrial logistika parklarini yaratish va yo'llardagi infratuzilma, pit stop parklar, avtotransport yo'nalishi uchun yuklarni ortib tushiruvchi va unga xizmat ko'rsatuvchi bir qator infratuzilma bo'lishi kerak. Undan tashqari yo'llarni xalqaro talablarga javob berish kerak. Aynan yo'llarni xalqaro talabga javob berish nuqtai nazaridan xalqaro moliya institutlari bilan hamkorlikda loyihalar amalga oshirilmoqda. Bu O'zbekiston Respublikasidan kesib o'tuvchi barcha ham temir yo'l ham avtomobil yo'llarini diversifikatsiya qilish, ularni modernizatsiya qilish, yangilashga hozirgi kunda olib kelmoqda va sifat o'z navbatida sifati ta'minlanmoqda. Infratuzilmaga keladigan bo'lsak, aynan rejalashtirilgan logistika markazlarini yaratish ishlari amalga oshirilgan. Bu deylik O'zbekistonga Andijon viloyatidan kirib keladigan yoki Qirg'iziston bilan Andijon chegarasida logistika markazlari va mazkur yo'nalishda to O'zbekiston hududidan chiqib ketgunga qadar bo'lgan yo'nalishlarda oraliqlarda logistika markazlari va tegishli infratuzilmani qurilishiga qaratilgan bir qator loyihalar hozirgi kunda amalga oshirilishi rejalashtirilib turibdi. Ular deylikki, yaqin 1-2 yillarda ishga tushishi rejalashtirilgan. Ya'ni bu yerda asosan davlat xususiy sherikchilik loyihalari nazarda tutilgan va chet ellik investorlarning aynan qiziqishi ham O'zbekiston uchun O'zbekistonga shunda, ya'ni infratuzilma va transport salohiyatini rivojlantirish. Sababiki O'zbekistonning geografik joylashuvi uni nafaqat dengizga chiqishidagi qiyinchilik, balki Markaziy Osiyo davlatlarining o'rtasida joylashganligidir. Ya'ni tovarlarni kelib bu yerdan qayta ishlanishiga ham keng imkoniyatlar mavjud va davlatda hozirgi kunda yaratilgan normativ huquqiy bazasi barcha yengilliklarni ta'minlashga qaratilgan. Demak, bu gaplaringizdan kelib chiqadiki, kelajakda O'zbekiston logistika yo'nalishidagi markaziy xablardan bo'la oladi. Strategiya nuqtai nazaridan ha, ya'ni O'zbekistonni yaqin kelajakda, yaqin istiqbolda deylik, istiqbolda Markaziy Osiyodagi yirik transport va tranzit xabiga aylantirish. Nafaqat avtotransport yo'l, balki barcha transport turlarida, ya'ni aviatsiya bo'ladimi, temir yo'l bo'ladimi, barcha multimodal yo'nalishda O'zbekiston ilg'or davlatlar sirasiga kirishi va LPI indeksida o'zini tegishli o'rinni egallashga qaratilgan ishlar jadal ravishda amalga oshirildi. Tushunarli, iqtisodiyot sohasini siyosatdan, siyosatni iqtisodiyotdan ajrata olmaymiz. Aynan tranzit logistika sohamizni bevosita va bilvosita siyosatimizga tegishli joylar haqida gaplashsak. Barcha davlatlarda xalqaro munosabatlarda o'zligi bor. Xususan barcha davlatlar o'zini xalqaro munosabatlarda qanaqa rol o'ynayotganligini isbotlashga harakat qiladi. Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlarini olayotgan bo'lsak, ular o'zlarini xalqaro munosabatlarda liberalizm va demokratik g'oyalarni lokomotiv sifatida namoyon etadi. Xitoy Xalq Respublikasini olayotgan bo'lsak, ular o'zlarini shu dunyoning markazi, ya'ni bundan tashqari dunyoning ishlab chiqaruvchi fabrikasi sifatida namoyon etadi. Angliyaga kelayotgan bo'lsak, u o'zini dunyoning moliyaviy markazi sifatida namoyon etadi. Shunday vaziyatda O'zbekiston o'zining tashqi siyosatida xalqaro munosabatlarda roli qanaqa degan savol paydo bo'ladi va ko'pchilik mutaxassislar bugungi kunda O'zbekiston aynan ushbu xalqaro savdo yo'llarining chorrahasida joylashganligi, ya'ni u o'sha tranzit hudud sifatida uning o'sha tashqi siyosiy o'zligi mana shundan iborat ekanligini olg'a surishmoqda. Nimaga aynan shunaqa? Chunki qadimdan aynan bizning hududimizdagi davlatlar aynan buyuk ipak yo'li evaziga rivojlanganlar va bizning o'sha tashqi siyosatdagi xalqaro munosabatlar o'rnimiz aynan mana shu xalqaro savdo yo'llariga
bog'liq bo'lgan. Afsuski, keyinchalik o'sha buyuk geografik kashfiyotlardan so'ng buyuk ipak yo'li yo'qoladi va bizning mintaqamizga bo'lgan qiziqish ham ozgina susayadi. Ammo bugungi kunda qudratli davlatlar nafaqat dengiz yo'li orqali, balki quruqlik yo'llari orqali ham savdo qilishni o'zlariga oldiga maqsad qilib qo'yganlar. Shunday holda Markaziy Osiyoning, xususan O'zbekistonning ham geosiyosiy ahamiyati xalqaro masofada oshib bormoqda va biz qaysidir ma'noda o'zimizning tarixiy tashqi siyosiy o'zligimizga qaytmoqdamiz. Bugungi kunda, demak, mana shu yo'llarda rivojda Markaziy Osiyodan, demak, 4 ta asosiy loyiha bor, ya'ni 4 ta loyiha Markaziy Osiyo hududidan o'tib ketadi. Bularning birinchisi, demak, o'rta koridor deb ataladi. Bu Yevropa hamda Xitoyni bog'laydi. Bunda asosan asosiy homiy sifatida Yevropa mamlakatlari ko'zga tashlanyapti va tranzit hududi sifatida Qozog'iston olinyapti. O'zbekiston bunga 2021 yildan beri qo'shilib, bu loyihada ham ishtirok etib kelmoqda. Ikkinchi loyiha bu, demak, Trans-Afg'on koridori deb ataladi. U O'zbekiston hududidan Afg'oniston, Pokiston hududidan o'tib, Pokistonning Gwadar hamda Karachi portlariga chiqish imkonini beradi. Ammo bugungi kunda mana shu loyihadan ma'lum bir muammolar vujudga kelmoqda. Birinchi asosiy muammo bu Afg'oniston hamda Pokiston o'rtasidagi salbiy munosabatlar bu loyihani to'xtatishga olib kelyapti. Ikkinchisi, aniq bir homiy topilmayapti. Ya'ni boshda investor bu loyihani Qo'shma Shtatlar qo'llab-quvvatlagandi, ammo Afg'onistonda hukumat almashganligidan so'ng Qo'shma Shtatlar bu loyihadan chiqib ketdi. Hozirgi kunda Qatar ko'proq shu loyihaga qiziqish bildiryapti, ammo aniq baribir tashabbuslar yo'q. Hali yechim bo'lmadi. Yo'q. Uchinchisi, endi biz siyosiy tahlilchimiz va har kunlik o'sha xalqaro munosabatlarda bo'lgan voqealarni tahlil qilamiz. Bugungi kunga qadar shu yangi yaqinda ma'lumot chiqdi. Trans-Afg'on koridorini O'zbekiston orqali emas, balki Turkmaniston orqali, ya'ni Qozog'iston, Turkmaniston, Afg'oniston va Pokistonga chiqib ketish istiqboli paydo bo'ldi. Bu Qozog'iston hukumati tomonidan Afg'onistonga taklif etildi va Afg'oniston buni qabul qildi. Ya'ni Turkmaniston orqali o'sha Trans-Afg'on koridorini rivojlanishi istiqboli ham paydo bo'lyapti. Uchinchi transport loyihasiga keladigan bo'lsak, bu shimol-janub transport loyihasi deb ataladi. Uning asosiy homiysi, demak, Hindiston hisoblanadi. Hindiston oldin dengiz yo'lidan o'tib, Eronning Chobahor portiga yetib olib, Eronning Chobahor orqali Turkmanistonga, keyinchalik Yevrosiyo makro mintaqasining boshqa davlatlariga chiqishni o'z oldiga reja qilib qo'ygan. Hindiston moliyaviy jihatdan qudratli davlat, bu loyihani amalga oshirishga bemalol o'zini salohiyati yetadi, lekin u ham bugungi kunda Turkmanistonda asosiy o'sha tranzit hududi sifatida tanlayapti. O'zbekistonga keladigan bo'lsak, bu holatda u Afg'oniston hududi orqali o'tishga to'g'ri kelib qoladi. Afg'oniston bilan hozirgi holatni inobatga olsak, Hindiston ko'proq Afg'onistonga emas, balki Turkmanistonga, demak, urg'uni qaratayapti. Demak, bunday holatda ham transport logistika yo'llari Turkmaniston orqali o'tib ketyapti. Va oxirgisini, 4-inchisiga kelayotgan bo'lsak, bu Xitoy, Xitoyning o'sha bir makon bir yo'l degan katta yirik loyihasi bor. U ham dastlab shu Markaziy Osiyo davlatlaridan o'tishi ko'zda tutilgandi, ammo bugungi kunda Xitoy xalqaro munosabatlarda Afg'oniston bilan ham juda ham yaqin munosabatda o'rnatayapti. Xususan Xitoy Xalq Respublikasining rahbari Shin Jinping Tolibonning o'sha elchisini ham qabul qildi, ishonch yorliqlarini. Shundan so'ng yangi bir loyiha paydo bo'ldi. Demak, Xitoy, Afg'oniston va Eron o'rtasida o'sha transport logistika yo'lini rivojlantirish. Afg'oniston bilan Xitoy chegaradosh davlat hisoblanadi. Ular 92 kilometrlik umumiy chegarasi bor. Ya'ni shu vaqtgacha agar Xitoy Qirg'iziston hamda O'zbekiston keyinchalik Eronga chiqishni maqsad qilayotgan bo'lsa, endi Afg'oniston bilan yaxshi munosabatlar o'rnatib, to'g'ridan-to'g'ri Afg'oniston orqali Eronga chiqib ketyapti. Endi bu loyihani amalga oshirishga Xitoyda ham o'zini iqtisodiy potensiali, salohiyati juda ham katta, amalga oshiriladi.
Bunday holatda demak 4 ta loyihani sanab o'tdim. Hammasi qandaydir aynan bugungi kunda O'zbekistonda chetlab o'tib ketish fikrlari paydo bo'lyapti. Albatta ehtimoli. Albatta istiqbolda biz bu jarayonlarni hammasi qoq markazi turibmiz va barchasi to'g'ridan-to'g'ri ishtirok eta olamiz. Lekin nimagadir o'shanga sarmoya kiritgan davlatlar O'zbekistonni chetlab o'tishni o'ziga ma'qul ko'ryapti. Bunda demak asosiy tranzit hududlar sifatida Qozog'iston, Turkmaniston hamda Afg'oniston istiqbollari paydo bo'lyapti. Yechim qanday yechim hozirgi kunda siyosatshunoslar, xalqaro munosabatlar bo'yicha ekspertlar ko'rmoqda. Demak, birinchi navbatda diplomatiyaga katta e'tibor qaratishimiz kerak, ya'ni munosabat o'rnatishimiz kerak va o'zimizdan bu tashabbus chiqish kerak. Ya'ni agar hozir biz jim tursak, mana shu transport logistika loyihalari bizni chetlab o'tib ketishi mumkin va biz o'zimizni o'sha tarixiy tashqi siyosiy o'zligimizni ma'lum bir miqdorda yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Mana shuni ushlash uchun hozirgi kunda juda ham faol tashqi siyosiy muloqot yo'lga qo'yilish taklif etiladi. Ya'ni bu barcha o'sha Markaziy Osiyo davlatlari bilan ham mana shu katta loyihalarga sarmoya ajratayotgan yirik davlatlar bilan ham iliq munosabatlar o'rnatib, o'zimizni ichki ma'lumot tarif tizimlarimizni ham pasaytirgan holda muqobil bir taklif bilan chiqsak, o'ylaymanki, o'sha 4 talasini ham markazga aylashimiz mumkin bo'ladi. Ular siyosiy tahlilchi mutaxassis sifatida bir fikrni, ba'zi tahlil qilganingizda qandaydir takliflar, qandaydir fikrlar paydo bo'ladi. Ana shu paydo bo'lgan fikrlardan logistika sohasiga, transport sohasiga qanday takliflaringiz bor? Rivojlanish uchun yana. Mana shu 4 ta loyihani olayotgan bo'lsak, ular aslida bir-biriga hammasi qarama-qarshi hisoblanadi. Ya'ni bittasini Hindiston rivojlantirayotgan bo'lsa, bittasini Xitoy rivojlantirayotgan bo'lsa, bittasini demak, Yevropa rivojlantirayotgan bo'lsa, ular hammasi o'zining yo'nalishi bo'yicha dunyoga qaramoqda va bular hammasi qarama-qarshi. Bizga keyin shunchada shunaqa dilemma paydo bo'lyaptiki, qaysi birini tanlaymiz degan. Ya'ni men mana shu fikrlarni kelib chiqqan holda shuni aytalamanki, biz hech qaysini tanlashimiz kerak emas, hammasini tanlashimiz kerak. Ya'ni hammasi bilan aloqa o'rnatib, hammasi bilan rivojlanib ketaverishimiz kerak. Baravariga 2 ta kursida o'tiradigan inson sifatida 1 ta kurs ham qolmasligimiz mumkin-ku. Bu bizni tashqi siyosatimiz o'zligimiz shunga bog'liq bo'ladi. Ya'ni hammasini shimol janub bilan ham, g'arbni sharq bilan ham bog'lab ketish bu O'zbekiston ularni tanlagani ma'qulroqdir. Tarixiy o'sha missiyasidan birlardir. Navbatdagi savolim aynan mana shu yo'nalishda joriy yilning 1-2 noyabr kuni memorandum ko'rib chiqildi. Bu memorandum Belarus, Rossiya, Qozog'iston, O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston multimodal transport yo'llarini tashkil etish bo'yicha anglashuvdi. Yevropa o'rtasida esa yuqorida aytib o'tdilar, O'zbekiston, Turkmaniston, Eron, Turkiya va dengizga chiqish u yog'i. Bu memorandum asosida bayonnoma ham imzolandi va buni natijasi haqida yana qo'shimcha ma'lumotni bera olasizlarmi? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Demak, o'tgan yilning noyabr oyida Toshkent shahrida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar transport vazirlarining birinchi uchrashuvi o'tkazildi. Mana shu uchrashuv doirasida, demak, yuqorida ta'kidlab o'tilgandek, Belarusiya, Rossiya, Qozog'iston, O'zbekiston, Afg'oniston hamda Pokiston multimodal transport yo'lagini rivojlantirish, bu yo'lakda vujudga kelayotgan muammolarni bartaraf etgan holatda tashuvchilar uchun qulay sharoitlarni yaratish va bu orqali ushbu yo'lak jozibadorligini oshirish va tashuvlarni ko'paytirish masalalari muhokama qilindi va mana shu uchrashuv davomida dastlab Rossiya, Qozog'iston va O'zbekiston o'rtasida bayonnoma imzolandi. Bu keyinchalik esa mazkur bayonnoma Belarusiya ham qo'shilib, bu bayonnomaga qo'shildi. Va o'tgan hafta, demak, Termiz shahrida Transport vazirligi tomonidan aynan ushbu multimodal transport yo'lagini rivojlantirish bo'yicha ishchi guruhining birinchi uchrashuvi o'tkazildi. Umuman bu yo'lakka ahamiyati o'zi nimadan iborat? Yuqorida ta'kidlab o'tildi, Trans-Afg'on temir yo'lini qurish loyihasi bo'yicha. Mazkur loyihani amalga oshirgunga qadar bizda ushbu yo'lak orqali quruqlikdan foydalangan holatda avtomobil transportida tashuvlarni tashkil etish
ki ahamiyat qaratmoqdamiz. Demak 2021-yilda boshlab mazkur yo'lak orqali o'zbekistonlik milliy tashuvchilar Pokistonning Karachi portidan Afg'oniston hududidan o'tgan holatda o'zbekistonga yuk tashuvlarini amalga oshirishni boshladi. Aynan shu yili demak Termiz shahrida birinchi uchrashuv bo'lib o'tgandi. Bu O'zbekiston hamda Pokiston va Afg'oniston vakillari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tgandi va mana shu uchrashuvda ushbu yo'lakni rivojlantirish, aynan milliy tashuvchilar manfaatlarini himoya qilish masalalari muhokama etilgandi. Va kuni kecha o'sha hafta avvalgi haftada Termiz shahrida bo'lib o'tgan uchrashuv davomida umuman O'zbekistonni bugungi kunda ushbu yo'lakni rivojlantirish bo'yicha demak infratuzilmalarini loyihalari qanday infratuzilmalar mavjud? Yuqorida ta'kidlab o'tganimiz Termiz shahri bugungi kunda O'zbekistonni tranzit salohiyatini oshirishda bir alohida o'ringa ega bo'lgan shaharlardan biri bo'lib hisoblanadi. Bu yerda Termiz daryo porti, Termiz kargo sentri va o'tgan yili o'z faoliyatini boshlagan Termiz xalqaro savdo markazi ochilgan. Va ushbu uchrashuvda demak mana shu har bitta bu yerda nafaqat hukumat vakillari balki biznes vakillari ham ishtirok etgan holatda aynan ular tashuvlarni amalga oshirayotgan holatda har bitta davlat hududidan o'tganda qanday muammolarga duch kelmoqda va mana shu muammolarni bartaraf etish uchun nimalar qilish lozimligi bo'yicha o'zini takliflarini ilgari surdi va bu yerda hukumat vakillari hamda biznes vakillari bir-biri bilan yuzma-yuz bo'lgan holatda muloqotni olib borishib aynan muammolarning yechimi yuzasidan aniq takliflarni ilgari surishdi. Bu xususan demak Afg'oniston haydovchilariga O'zbekistonga vizasini berish masalasini yengillashtirish, qolaversa ruxsatnoma blankalarini almashish masalalarini tezlashtirish bilan bog'liq masalalar shu yerda o'zini yechimini topdi deb bemalol aytishimiz mumkin. O'zbekiston rejalashtirayotgan logistik yo'llarning yechimi topilsa qanday biz yutuqli istiqbollarga erishamiz va nimalar bizni kutyapti agar rejalar amalga oshsa? Darhaqiqat transport logistika tizimini rivojlanishi makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, umuman iqtisodiyotni yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlashning muhim omili hisoblanadi. Sababi transport logistika tizimi bu xuddi iqtisodiyotni qon tomiriga tenglashtiriladi. Sababi ishlab chiqarish uchun avvalambor tabiiy resurslar kerak bo'ladi. Xomashyo resurslari, tabiiy resurslar. Bu resurslarni bir hududdan ikkinchi hududga yetkazish uchun albatta transport tizimi, logistika tarmoqlar rivojlangan bo'lishi kerak. Bundan tashqari iqtisodiyotni normal faoliyat yuritish uchun ikkinchi muhim omil bu ishchi kuch hisoblanadi. Ya'ni mehnat resurslari, mehnat migratsiyasi hisoblanadi. Demak, mehnat resurslarini ham bir joydan ikkinchi joyga, masalan, borib ishlash uchun albatta transport tizimi rivojlangan bo'lishi kerak. Uchinchi yo'nalishimiz bu ishlab chiqarishning natijasi bo'lgan bevosita tovarlar, mahsulotlar. Masalan, O'zbekiston miqyosida oladigan bo'lsak, eksport va import operatsiyalari, xorijga biz o'sha milliy mahsulotlarimizni eksport qilishimizda avvalambor transport tizimidagi qulaylik, sifatning yuqoriligi eng katta yordam beradi. Jumladan O'zbekiston 2030 strategiyasida eksport hajmini O'zbekiston 2 barobarga ko'paytirishni maqsad qilib qo'ydi. Ya'ni kelgusida biz eksport qilayotgan mahsulot hajmini 45 milliard dollarga yetkazish vazifasi qo'yildi. Shu bilan birga hozirda 6,5 mingga yaqin faoliyat ko'rsatayotgan eksportyor korxonalarining sonini 15 mingga yetkazish vazifasi qo'yildi. Va hozirda O'zbekiston jahon hamjamiyatiga faol qo'shilib bormoqda. To'g'ri, O'zbekiston dengiz yo'llariga chiqishda ikkita davlat orqali chiqishga majbur. Nima uchun dengiz yo'llari qiziqtiryapti? Sababi transport tizimlari orasida yuk tashishda eng arzon usuli bu dengiz yo'llari orqali amalga oshiriladi. Lekin masalaning ikkinchi tomoni bor. O'zbekiston Markaziy Osiyoni eng bir o'rtasida joylashgan, qulay hududda joylashgan va yuqori tranzit salohiyatiga ega. Ya'ni Markaziy Osiyo, demak, Xitoy, Yevropa yirik kuch markazlari, yirik davlatlar o'rtasidagi tovar ayirboshlashuvi yoki bo'lmasa ishchi kuch harakati albatta Markaziy Osiyo orqali amalga oshiriladi. Boshqacha aytganda O'zbekiston orqali o'tadi. Demak, biz tranzit salohiyatimizni oshirib borishimiz kerak. Shu o'rinda yana bir muhim narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Biz 2030-yilgacha iqtisodiyotimizni hajmini 2 barobarga oshirishni reja qildik.
Hozirda mana o'tgan yili 92 milliard dollar atrofida bo'ldi. Bu hatto so'mda oladigan bo'lsak, yalpi ichki mahsulotimiz 1 kvadrillion so'mdan oshdi. Va bu yil 2024 yil davlat dasturi asosida joriy yilda iqtisodiyot hajmini 100 milliard dollarga yetkazmoqchimiz. Buning uchun esa nima kerak? Investitsiya kerak, eksportni rivojlantirishimiz kerak. Va o'z o'rnida transport tizimini rivojlantirish orqali biz xorijga chiqamiz. Endi shu o'rinda Yevropa O'zbekiston munosabatlarini ham aytib o'tmoqchiman. Yangi islohotlar davrida O'zbekiston Yevropa ittifoqining GSP plus dasturiga kirdi. Bu nima degani? GSP plus dasturi bu Yevropa bozoriga bojxona to'lovlarsiz erkin kirib borish imkoniyatini berdi. Demak, hozirda O'zbekiston uchun Yevropa bozoriga 6200 dan ortiq tovar mahsulotlarini eksport qilishga bir hech qanday byurokratik to'siq yo'q, yo'llar, qonunchilik, normativ hujjatlar yo'l ochadi. Lekin hozirda bilasizmi qancha eksport qilyapmiz? Bir 380-400 ga yaqin eksport qilyapmiz. Ha, O'zbekistondan Yevropaga 380-400 ga yaqin shu xildagi mahsulotlar eksport. Demak, oldinda hali 6000 dan ortiq mahsulotlar eksport qilish imkoniyati bor ekan, buni zamirida borgi transport logistika yotadi. Chunki har qanaqa mahsulotni xorijga eksport qilganingizda uning tan narxi, unga ketgan ishchi kuch xarajatlari, xomashyo xarajatlari, energiya xarajatlari va eng asosiysi boyagi tovarni iste'molchiga, bozorga yetkazib berishdagi transportirovka xarajatlari muhim ahamiyatga ega. Demak, transportirovka xarajatlarini kamaytirishning eng maqbul usuli nima? Bu yangi transport koridorlarini qulay va o'sha xarajatlarni kamaytirishga xizmat qiladigan koridorlarni ochish va shu bilan birga logistika tizimi shu yuklarni qaysi marshrutda eng qulay va tez fursatlarda xorijga yetkazib berish mumkin degan savolga javob beradi. Mana bunga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Ana shundagina o'sha biz xalqimiz kutayotgan iqtisodiy farovonlik sababi hozir mana yalpi ichki mahsulotni jon boshiga hisoblaydigan bo'lsak ham biz 2030 yilgacha kamida 2 barobarga oshirishimiz maqsad qildik. Ya'ni jon boshiga har bir kishiga to'g'ri keladigan daromad 4000 AQSh dollariga yetkazish vazifasi. Endi aholi sonimiz ham oshib boryapti. Mana 37 milliondan oshdi. Shu nuqtai nazardan bu transport logistika tizimini rivojlantirish bu makroiqtisodiy barqarorlikni ham ta'minlashga olib keladi. Endi makroiqtisodiy barqarorlik o'zi nima bilan belgilanadi? Birinchi navbatda boyga barqaror investitsiya resurslarini jalb qilish. Ya'ni mana 2024 yilda iqtisodiy o'sishni 6% dan kam bo'lmagan miqdorda oshirishni vazifa qilib qo'ydik. Buning uchun esa o'sha iqtisodiyotni hajmiga nisbatan kamida 30%, ya'ni yalpi ichki mahsulotga nisbatan 30%ni tashkil etadigan investitsiya resurslarini jalb qilishimiz kerak. Kelgusida 2030 yilgacha 250 milliard dollar miqyosida investitsiya resurslarini jalb qilishimiz kerak. Buning uchun esa transport logistika tizimi albatta kerak. U chunki infratuzilma mavjud bo'lmagan joyda mana shunaqangi bir kichkina bir misol keltiraman. Mana Toshkent shahri va uzoq hududlar. Uzoq hududlarda shu vaqt bir vaqtlar shunday bo'lganiki, investorlarga nol qiymatda yer binolar taklif qilinadi. Agarda shu binoga elektr ta'minoti kelmagan bo'lsa, transport tizimi u ishlab chiqargan mahsulotini olib chiqib ketish uchun temir yo'l yoki avtomobil yo'llari, logistika, omborxona kabi infratuzilma rivojlanmagan bo'lsa, u yerga investor kirmaydi. Qachonki o'sha korxona, firma, zavod joylashgan hududga transport tizimi yetib borgan bo'lsa, energiya tarmoqlariga ulangan bo'lsa va o'sha yerda ishchi kuchi hamda o'sha xomashyo bazalariga bir imkoniyatlar bo'lsa, ana u joyga investor pul kiritadi. Shu nuqtai nazardan biz o'ylaymizki, kelgusida o'sha transport tizimini rivojlanib borishi, logistika tizimini rivojlanishi barqaror iqtisodiy o'sishga xizmat qiladi va men o'ylayman, hozir O'zbekiston jahon hamjamiyatiga faol integratsiyalanishi borayotganda dunyo manzarasida ketayotgan juda murakkab jarayonlar ketmoqda hozir. Geosiyosiy yirik davlatlar, yirik kuchlar o'rtasidagi o'zaro manfaatlarning to'qnashuvi, keskinlashuv vaziyati ketyapti. Boshqacha aytganda, davlatimiz rahbari hozirda dunyoda kechayotgan ishonch inqirozi ustiga kelyapti. Mana bunday holatda O'zbekiston nafaqat o'zi, balki C5 formati, bu C5 bu Central Asia Countries deydi, 5 ta markaziy Osiyo mamlakatlari birdan bo'lib Yevropa bozori, Xitoy, Rossiya yirik
mamlakatlar bozorlari bilan integratsiyalashishga kirishmoqda. Shunday ekan, men o'ylayman, hozir mana ekspertimiz ham aytib o'tdilar, 4 ta yo'nalishda O'zbekistonda hozir oldida imkoniyatlar ochilgan va mamlakatimiz geosiyosiy munosabatlarda ham bir tomonlama yondashuv, qaysidir mamlakatni oldini olib faqatgina bir tarafkashlik siyosatidan yiroq, faqatgina o'sha ko'p tomonlama, ikkita tomonlama o'zaro pragmatik, o'zaro manfaatli tashqi iqtisodiy siyosatni olib bormoqda. Shu nuqtai nazardan qaysidir bir yo'nalishni aniq u yo'nalishga yopishib olib, qaysidir mamlakat yirik davlat yoki bir kuch markazini manfaati uchun emas, faqat o'sha jamiyat manfaati uchun kelgusida mana bu loyihalar Markaziy Osiyo, Yevropa, Xitoy yo'nalishidagi turli trayektoriyadagi transport tizimini o'ziga mos, xos va qulay shaklda albatta tanlash kerak, tanlaydi ham va bu o'ylaymanki, bu albatta kelgusida aholi farovonligini oshirishga dasturxonlarimiz to'kin bo'lishiga bu xizmat qiladi. Navbatdagi savol Navruz aka sizga edi. Har bir sohada kadr muammosi bor. Hozir shunchalik katta loyihalarga qo'l uribmizki, bizni bu sohada avtomatik ravishda kadrlar ham kerak bo'ladi. Kadr muammosini, logistika borasidagi mutaxassislar muammosini qanday hal qilamiz? Chet ellarni ko'ramiz, ko'p yoshlar hozirgi kunda logistika sohasida ishlashga qiziqib, puli uchun ham, ishi uchun ham, sohani kelajagi uchun ham shu sohaga ishonch bildirishyapti. Bizda bu borada yechimlar va qilinayotgan ishlar qanday? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, bugungi kunda, demak, nafaqat logistika, bu umuman mamlakat transport tizimi uchun zarur bo'lgan kadrlar bevosita Toshkent davlat transport universitetida yetishib chiqiladi. Mana shu yerda logistika yo'nalishida ham alohida, demak, nima yo'nalishlar mavjud? Fakultetlar mavjud, da. Shu fakultetlarda, demak, tahsil olgan yoshlarimiz bugungi kunda transport sohasini mamlakatimiz turli tarmoqlarida faoliyat yuritishmoqda. Endi kadrlarni ishga joylashtirish va ularni malakali, tajribali, yetuk kadr qilib yetishtirishdi. Demak, bu yerda aniq bir yo'nalishli ishlar olib boriladi. Xususan, ya'ni, demak, har bitta yo'nalish bo'yicha bitirib chiqqan mana shu universitetni bitirgan yoshlar temir yo'l yo'nalishi bo'yicha temir yo'llariga, O'zbekiston temir yo'llariga, aviatsiya yo'nalishida bo'lsa, demak, aviatsiya yo'nalishida faoliyat yuritayotgan korxonalarga, yo'l qurilishi sohasidagi talabalar esa bevosita avtomobil yo'llari qo'mitasi va uning tizimidagi tashkilotlarga biriktirilib, to'g'ridan-to'g'ri ishga joylashtirilishi tizimi yo'lga qo'yilgan bugungi kunda. Va mana shu yoshlar bugungi kunda, demak, mamlakatimiz transport, tranzit, umuman logistika potensialini rivojlantirish bo'yicha bugungi kunda yetishib chiqayotgan kadrlar sifatida maydonga chiqib kelishmoqda. Logistikada umuman transport, tranzit, yuk tashuvlarida, demak, bir nechta bosqichli jarayonlar mavjud. Bu mana shu ruxsat beruvchi qog'ozlar har xil turdagi, bu bojxonaga tegishli bo'lishi mumkin, yo bo'lmasam Transport vazirligi tomonidan avtomobil transportida yuk tashuvlarini amalga oshirish jarayonida xalqaro ruxsatnoma blankalari beriladi. Ana shu tashuvni amalga oshirish maqsadida. Boya yuqorida avaz aka ta'kidlab o'tdi, aynan ushbu yo'nalishda raqamli yo'nalishga o'tkazish, bu orqali esa mana shu tashuv jarayoniga sarflanayotgan vaqt va resursni iqtisod qilish bo'yicha aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Xususan, demak, O'zbekistonni bevosita tashabbusi bilan 2021-yilda O'zbekiston va Turkiya o'rtasida dunyoda ilk marotaba mana shu boy yuqorida aytib o'tilgan xalqaro ruxsatnoma blankalarini elektron shaklda almashish tizimi yo'lga qo'yildi. Bu O'zbekiston tashabbusi bilan amalga oshirildi va bugungi kunda Turkiya va O'zbekiston o'rtasida yuk tashuvlari jarayonida ushbu tizimdan foydalanib kelinmoqda. Yana qolaversa, ushbu tizimni rivojlantirish va boshqa davlatlarni ham mazkur tizimda ishlashga o'tkazish bo'yicha rejalar ishlab chiqilgan. Xususan, bundan 2 hafta avval ushbu tizim bevosita, demak, Qozog'iston bilan O'zbekiston o'rtasida yo'lga qo'yildi va yaqin kelajakda bu tizimni Markaziy Osiyoning boshqa davlatlari, xususan Tojikiston, Qirg'iziston va Turkmaniston bilan ham amalga oshirish rejalari oldimizga qo'yilgan. Bundan tashqari, bu YePermit loyihasi edi. Bundan tashqari, demak, bojxonaga tegishli bo'lgan YSMR hamda YETIR kabi loyihalarimiz ham bor. Mana shu loyihalarni bugungi kunda ushbu 3 ta loyihalarimiz to'liq elektron shaklga o'tkazilgan. Bu o'z navbatida buni logistika faoliyatida, demak, o'sha ish yuritayotgan
tadbirkorlarimiz juda yaxshi bilishadi. Bular avvalgi qog'ozbozlik bilan bog'liq bo'lgan ovoragarchiliklarni bir necha barotabaga qisqartirishga o'zining hissasini qo'shmoqda. Demak, elektron tarzda moliyalashtirilyapti, hujjatlashtirilyapti. Bu avvalgidek idora-idora yurish yo'q. To'g'ri. Har bitta masalan transport vazirligi boyagi aytganim ruxsatnomani berish uchun transport vazirligi va bojxona qo'mitasi o'rtasidagi o'sha har bir jarayonlar bevosita integratsiya qilingan va to'g'ridan-to'g'ri demak o'sha elektron tizimlar orqali amalga oshiriladi. Shunday fikrlar eshitdikki, O'zbekistonda yetishtirilgan mutaxassislar O'zbekistondan chiqib ketmasdan turib logistika sohasida chet el firmalarini boshqarish imkoniyati ham bor ekan va bugungi kunda bizda o'sha transport sohasida, shu logistika sohasida o'qiyotgan o'quvchilarimiz o'qishdan voz kechmagan holatda daromadga kirganlari ham bor. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bugungi kunda siz aytib o'tganingizdek, O'zbekistonda turib dunyoni okean orti, xususan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi mana shu tashuvlar logistika bilan bog'liq jarayonlarni bevosita boshqarayotgan yoshlarimiz ushbu yo'nalishda o'zini biznesini olib borayotgan tadbirkorlarimiz mavjud. Bular aynan demak o'sha shu yo'nalishda yurtimizda tadbirkorligi yaratilgan imkoniyatni, qulay bir imkoniyatdan samarali foydalanayotgan yoshlar deb bemalol ayta olishimiz mumkin. Bularni siz aytganingizdek o'sha vaqtini o'qishdan uzilmagan holatda ish faoliyatini davom ettirishi qolaversa, o'sha sarflagan demak vaqtiga nisbatan munosib oylik daromadi bilan ta'minlashga muvaffaq bo'lishmoqda. Geopolitik nuqtai nazardan O'zbekiston Markaziy Osiyoning eng markazida qoq kindigida joylashgan. Ushbu transport yo'llari, transport hablari ishga tushsa, Markaziy Osiyo hamda O'zbekistonga siyosiy hamda moliyaviy nuqtai nazardan qanday ta'sir qiladi? To'g'ri aytdingiz, Markaziy Osiyoni O'zbekiston Respublikasi Markaziy Osiyoning qoq o'rtasida joylashgan va bugungi kunda mazkur mintaqaga jahonning yirik qudratli davlatlari tomonidan qiziqish, katta qiziqish bildirilmoqda. Xususan Janubiy Osiyo davlatlari, Hindiston va Pokiston bu mintaqaga yangi, demak, bozor sifatida qarayapti. Bugungi kunda Markaziy Osiyo davlatlarining demak aholisi 80 millionga yetdi va 2030 yilga kelib 100 millionga yaqinlashishi ko'zda tutilyapti. Albatta Janubiy Osiyo davlatlari yoki Sharqda Xitoy Xalq Respublikasini olayotgan bo'lsak, u ham Markaziy Osiyo davlatlariga demak yangi bozor sifatida yondashyapti. 100 million aholi bu albatta ma'lum bir jihatdan bu ushbu davlatlarga ma'lum bir miqdorda bozor vazifasini bajarib berish mumkin. Shunday holatda ushbu davlatlar bu mintaqaga kirib kelishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bundan tashqari hozirgi kunda Yevropa mamlakatlari ham aynan mana shu transport logistik loyihalarini aynan Markaziy Osiyo hududidan o'tishini o'zlariga, demak, o'z oldiga maqsad qilib qo'yganlar. Bular ham, demak, mintaqani o'sib borayotganligiga qiziqmoqdalar. Shunday holatda agar mana shu loyihalar albatta amalga oshsa, Markaziy Osiyo mintaqasi o'sha yangi iqtisodiy xabga aylanish, ya'ni transformatsiyaga aylanish ehtimoli mavjud bo'ladi. Albatta, davlatlar bundan unumli foydalanishi lozim bo'ladi. Ammo bu yerda yuqorida aytilgandek, ma'lum bir miqdorda raqobat mavjud, xususan Xitoy Xalq Respublikasi o'zini shu bir makon bir yo'l orqali o'zini loyihasini taklif etyapti mintaqaga. Yevropa esa mana shu o'rta koridorni o'zini nazoratini ostida ishlashga harakat qilyapti. Nimaga? O'rta yer o'sha koridorga ko'proq Yevropa mamlakatlari e'tibor qaratayapti bugungi kunda. Xitoy esa bir makon bir yo'l orqali o'zining loyihasini taklif etyapti. Ikkalasi ham bitta narsa, ikkalasi ham, demak, Xitoyni Yevropa bilan bog'laydi. Ammo nazorat sal boshqacharoq bo'ladi. Bir makon bir yo'lda Xitoyda bo'layotgan bo'lsa, o'rta yerda, demak, o'rta koridorda Yevropa mamlakatlari tashabbusni o'z qo'liga oladi. Albatta, bular iqtisodiy jihatdan o'sha tarif yoki boshqa jihatdan yutib chiqishadi va ma'lum bir nuqtai nazardan iqtisodiy jihatdan yutuqni qo'lga kiritishadi.
Har ikkala holatda ham. Har ikkala holatda ham bizda bo'ladi. Ya'ni biz o'sha o'zimizning geosiyosiy joylashuvimiz tufayli yutuq bizda bo'ladi. Ko'pchilik mutaxassislar o'sha Markaziy Osiyoga ta'rif berganda double landlock degan frazani ishlatsa va bizni shu demak, jahon bozorga bog'lanmagan mintaqa sifatida ta'riflab o'tishadi. Ammo bugungi kunda bu o'zgaryapti. Ya'ni double landlockimiz, ya'ni o'sha landlock degan tushunchamiz bizga plusga ishlamoqda. Ya'ni bu to'g'ri jahonning dengiz yo'llariga chiqish imkoni bizda yo'q geografik jihatdan, lekin biz quruqlik yo'llarini, savdo yo'llarini qoq chorahasiga aylanmoqdamiz. Albatta bu bizni foydadan xoli emas. Ha, yangi shu xalqaro munosabatlar epoxasida, davrida Markaziy Osiyoni shu yangi iqtisodiy, geosiyosiy xabga aylanish ssenariysini yaratadi. Xab deyapmiz. Bizni ichki bozor haqida ham savol bermasam bo'lmaydi. Avtomatik ravishda xabga aylanganimizdan keyin tashqaridan keladigan tovarlar oqimi ham kuchayadi. Bizdan eksportga boradigan tovarlar oqimi ham kuchayadi. Lekin ichki bozor uchun ishlab chiqaruvchilarni bozorini o'ldirib qo'ymaymizmi? Bizni ichki bozor bunday raqobatga qay darajada tayyor ekan? O'zbekiston va xalqaro hamjamiyat o'rtasidagi transport logistika tizimini rivojlanishi albatta ishchi kuchi, kapital harakati, tovarlar, xomashyo harakatini tezlashtiradi. Va shu bilan birga prezidentimiz o'tgan yili Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi yig'ilishida ham aytgandilarki, O'zbekiston hozirda faol jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha keng ko'lamli ishlarni amalga oshirmoqda. Jahon savdo tashkiloti bizga ma'lumki 190 dan ortiq mamlakatlarni o'zi birlashtiradi va jahon savdosining 95% dan ortig'i aynan jahon savdo tashkilotiga a'zo mamlakatlar orqali amalga oshirilmoqda. Va bu nimadan darak beradi? Demak, O'zbekistonda hozirda oxirgi yillarda erkin bozor prinsiplariga to'liq o'ta boshladik va natijada importning hajmi eksportdan oshib ketdi. Boshqacha aytganda, hozir tashqi savdo balansimizda import eksportdan ortiqchaligi sababli minus saldo ham kuzatilmoqda. Endi oldimizda mana shu importga eksportni yetkazib olish vazifasi turibdi. Xo'sh, qanday holat yuz beradi? Erkin savdo holatida korxonalar, firmalar aynan qaysi tomondan kuchli bo'lsa, qaysi yo'nalishlarda, ixtisosliklarda o'ziga xos nisbiy ustunliklari bo'lsa, masalan, O'zbekiston nimasi bilan? Avvalambor tabiiy resurslari, mis, oltin, uran yoki bo'lmasa qishloq xo'jaligi mahsulotlari, meva-sabzavotlarni qayta ishlash bo'ladimi yoki turistik salohiyat oxirgi yillarda alohida e'tibor qaratilyapti. Mana avtomobil sozlik bo'yicha yangi korxonalar qo'shilyapti. Mana shu tarmoqlarda ixtisoslashadi. Ya'ni jahon bozorida raqobatlasha oladigan darajadagi sifatli mahsulotlar chiqa boshlaydi. Va boya aytib o'tganingizdek, muayyan bir mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz tabiiy ravishda o'yindan chiqadi, bozordan chiqadi. Chunki ana endi mahalliy darajada emas, raqobat xalqaro darajaga ko'chdi. Mana bunday holatda aynan qaysi sohada ustuvorlik bo'lsa, ustunlik bo'lsa, professionalizm bo'lsa, rentabellik, samaradorlik kuchli bo'lsa, ana shu mahsulotlarimiz bilan biz bozorga kirib kelamiz. Boyagi sifati yuqori bo'lmagan, chuqur ixtisoslashuv, chuqur ildiziga aniq bir tovar xomashyo bazasi yoki kuchli o'sha kadrlar salohiyati, ishchi kuchiga ega bo'lmagan soha, tarmoq yoki korxonalar o'zidan bozordan chiqib ketadi. Ularni o'rnini kim qoplaydi? Jahon bozorida arzon sifatli ishlab chiqarilayotgan bozorlardan tabiiy ravishda biz bozorimizga kirib keladi. Mana shunda o'zaro ixtisoslashuv kuchayadi. Va men o'ylaymanki, agarda turizm, transport tizimi rivojlanadigan bo'lsa, xizmat ko'rsatish tabiiy ravishda rivojlantiriladi. Va xizmat ko'rsatishning rivojlanishi aholining daromadini oshishiga olib keladi. Mana oddiy aytadigan bo'lsak, turizm sohasi dunyo bo'yicha butun ishlab chiqarishni taxminan 8% va shu bilan birga iqtisodiyotda band aholini 10%, oddiy qilib aytadigan bo'lsak 10 kishidan 1 kishi turizmda band. Avvalanki O'zbekistonda ziyorat turizmini rivojlantirish, bundan tashqari o'sha tog' turizmi deymizmi? Albatta turizmning juda yo'nalishlari ko'p. Mana shuni rivojlantirish uchun katta imkoniyatlar bor.
turizmni rivojlanishi ham nimaga olib keladi? Birinchidan, tashqaridan mehmon kelsa, transport tizimini sifatli qilib qo'yishimiz kerak. Yotoqxona boyiga mehmonxona tizimi, hostellar bo'ladimi, yoki yirik mehmonxonalar tizimi bo'ladimi? Mana buni rivojlantirish. Yo'llar, shu bilan birga boyiga turistik xizmatlarga, ularga boyiga xizmat ko'rsatishda kinoteatrlar bo'ladimi? Madaniyat, san'at, tarixni rivojlantirish, reklamani rivojlantirish, gidlik xizmatlari, tarjimonlik xizmatlari, umuman turist kelgandan keyin hududimizdagi bor salohiyatda ko'rgandan keyin bekorga biz Tashkent City'ni qurganimiz yo'q. Bekorda hududlarda rivojlantirish markazlari, biznes city, biznes markazlar nima uchun qurilyapti? Mana shu turizm rivojlangandan keyin investorlar ham, puldorlar, sarmoyadorlar ham kirib keladi. Mana bunda O'zbekistonda o'ziga xos bir bozorni ko'rsa, albatta unga o'zini investitsiya resurslarini jalb qiladi. Shu orqali ishlab chiqarish moliya bozori rivojlanadi. Hali bizda moliya bozori deganda nima tushunishimiz kerak? Bu qimmatli qog'ozlar, aksiyalar, obligatsiyalar, venturlar, varantlar, futures, opsion kabi qimmatli qog'ozlar bor. Bu moliya bozori mana ilg'or xorijiy Yevropa mamlakatlarini ko'radigan bo'lsak, qancha yalpi ichki mahsuloti bo'lsa, shunga mos ravishda 100% dan ortiq kerak bo'lsa yalpi moliya bozori. Bizda hali bu 2%, 3% ga endi yetib boryapmiz. Shu nuqtai nazardan qimmatli qog'ozlar bozorini ham bu 8 milliard dollarga yetkazish vazifasi bekorga qo'yilmadi. Bularning hammasi tizimli ravishda yangi ish o'rinlarini yaratishga xizmat qiladi. Tushunarli. O'ziki, galdagi savolim sizga, logistika sohasi rivojlanishi ortidan hozir aytib o'tganlardek, odamlarni ish bilan ta'minlayapmiz va moliyalashtiryapmiz qaysidir ma'noda. Dengiz yo'li orqali Shimoliy va Janubiy Amerika davlatlariga chiqa olamiz. Dengiz yo'lidan dengiz yo'lini olib tashlagan holda bizda yana boshqa imkoniyatlar bor. Masalan, Afg'oniston, Pokiston bozorini oladigan bo'lsak, bu juda ham katta bozorlar hisoblanadi. Hozir mana shu yo'nalishda biz katta qadamlarni qo'yganmiz. Davlatimiz rahbari tomonidan shu Afg'oniston bilan masalan tovar aylanmasini 3 milliard dollarga yetkazish vazifasi qo'yilgan. Bundan tashqari Xitoy bilan aloqalarimizni kengaytirishga juda ham katta imkoniyatlar mavjud. Bu imkoniyatlar shu albatta O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy bu temir yo'l qurilishini amalga oshirish orqali biz Xitoyning Sinzan viloyatini iqtisodiy imkoniyatlarini va u yerda ishlab chiqariladigan mahsulotlarni jahon bozoriga yetkazib berish bo'yicha juda katta qadam qo'ygan bo'lamiz. Hozir O'zbekiston yangi iqtisodiy islohotlar davrida barcha yirik davlatlar bilan shu bilan birga Markaziy Osiyo davlatlari bilan faol integratsiyalashuv siyosati orqali ketmoqda. Avvalambor mana Shanghay hamkorlik tashkilotini olaylik. Yoki bo'lmasa turkiy tilli davlatlarni olamizmi? Yoki Yevropa ittifoqi bilan munosabatlar, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan strategik sherikchilik to'g'risidagi, yoki bo'lmasa sharqda Xitoy bilan bog'liq munosabatlar. Bu yerda O'zbekistonning yakka o'zi to'laqonli boyiga transport logistika tizimiga faol qo'shilib ketish imkoniyati cheklangan. Shuning uchun Markaziy Osiyoning 5 ta mamlakati va e'tibor qaratadigan bo'lsak 2017 yildan boshlab harakatlar strategiyasidan islohotlarimizning ilk davrida mamlakatimiz uzoq mamlakat davlatlar bilan emas, avvalambor qo'shni mamlakatlar bilan chegaralar masalasida. Mana Tojikiston, Qirg'iziston yoki Qozog'iston bilan o'sha chegaradagi munosabatlar, chegaralarni demarkatsiya qilish masalalari, u yerdagi o'sha trans boyiga chegaraviy suvlardan foydalanish masalalari. Demak, Markaziy Osiyoni o'zini ichida bir tizimli barqaror muhitni yaratishga harakat qildi. Va eng asosiysi boyagi Markaziy Osiyoning biqinida joylashgan boyagi Afg'oniston masalasi. Ko'ryapmiz mana. Afg'oniston tinch bo'lmasa, biz dengiz yo'liga chiqmaymiz. Afg'oniston va Pokiston. Demak, Afg'oniston, O'zbekiston, Pokiston, O'zbekiston munosabatlarida oxirgi yillarda juda faollashuv sezildi. Hattoki Afg'onistonni butun Yevropa g'arb mamlakatlari qaysidir ma'noda e'tibordan chetda qoldirganda, katta minbarlardan turib davlat rahbari Afg'oniston masalasini olib chiqdi. Afg'oniston va g'arb mamlakatlari o'rtasida Toshkent ko'prik vazifasini ham bajardi. Buning manfaati nima? Kelgusida bu mintaqada barqarorlik bo'lsa, biz dengiz yo'liga chiqish imkoniyatini yaratamiz. Endi mana bir fikrim, munosabatim nimaki, avvalambor transport logistika tizimini
o'zaro markaziy Osiyo mamlakatlaridan birinchi bosqichni faol boshlashimiz kerak. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va kerak bo'lsa Afg'oniston. Mana shu tizim mustahkam bo'lsa transport logistika tizim. Undan keyin uzoq hududlarga mana bu bitta bir katta tizim sifatida yuk bo'ladimi yoki ishchi kuchi bo'ladimi, tovarlar harakati bo'ladimi shunga asos bo'ladi deb hisoblaymiz. Bugungi kunda logistikaga berilayotgan e'tibor quvonarli. Nega deysizmi? Chunki logistika markaziga aylanish davlatga ham siyosiy, ham iqtisodiy barqarorlikka olib keladi. Azizlar, boshingiz omon, yo'lingiz ravon bo'lsin. Yoshlar kanali Rostin Ayting Talk Show'si edi. Keyingi safar yana boshqa bahslar bilan sizlar bilan ko'rishamiz. Xayr, salomat bo'ling.